Kalta u, Darambek. Kalta. Yana jicha, lochin aka. Ay, yana 2 metr. O nariyoqqa. O kalta u, Darambek. Yaxshi. Bismillahirrohmanirrohim. Uy. Ya bunga pampers kiyib chiqish kerak ekan. Siyk qo'ymadingizmi? Tualetga yuguring. Yo'q, dok. Agar masofa uzun bo'lsa, vahshiy anaqa bo'lar ekanda. Birodir o'zlari qilmaydi. Qani o'zi? Ya, do'kon. Vahima. Yana ikkita olib keling aka. Yana jab keling. Ukam olib kelingmi aka? Ashunisi vahima. Vahima. Bu tushib ketyapti-da. Sal orqaga yurgizing. Adrenalinda bu. Bu o'zingizga ehtiyot bo'ling aka. U baylanib o'tiribdi. Cho'changni zingillab ketdi. Nonchi.